Assalomu alaykum hurmatli aka-ukalar. Bugun o'zimizni qo'ramizdamiz. Qisqacha va lo'nda qilamiz. Xudo xolasa bugun qo'ylarga yemni o'zim beraman. Videoga like bosib turasizlar. Tortib beraman. Har kuni tortib beriladi. O'g'lim maktabda, uydagilar yo'q. Bugun o'zim yem beraman. Laytni mixlab turasizlar. Birinchi qo'ramizga 4,5 kilo beriladi. Bitta qo'yga 500 gramdan mo'ljallab berilyapti. Bular hammasi qo'zi, bitta mana kattasi bor, 120 kilo oshiq. Mana shular 500 gramdan bir mahaliga 4,5 kilogram yeydi. Bitta 2, 4, 6, 8, 9 ta. 4,5 kilogram yemaydi. Qani bo'lsa bismillah. Bitta qo'lda, mana bitta qo'l yem beramiz endi. Laytni bosib turasizlar. Ana. O'sha ratsion yemni hamma biladi, aytganmiz. Olaverasizlar. Endi bularga beramiz. Bitta 2, 4, 6, 8, bitta ham 9 ta ekan. Bu joyda ham 9 ta. 100 kilo ag'idagilar. Buni 130 kilo bor, kecha keldi. Ularga ham 4,5 kilo beriladi. Qo'chqori zo'r. Orqangizni kuzating. Naslga olaman deganlarga mana 130 kilo. 4 ishga chiqdi endi. Bular ham o'ta go'zallaman. Kallani qarang, garabonos nima deyapti? Laytni mixlab qo'ying. Bularga ham endi usulini bo'rdoqchilikda boqilgan yo'q. Bu ratsion bo'rdoqchilikka zo'r aytadi. Ularga ham 4,5 kilogram beramiz. Laytdan bosib turasizlar, qo'llab-quvvatlab. Har kuni o'g'lim berardi endi. Bugun o'g'lim kelguncha o'zim berib qo'yaman maktabda. Yarım kilogram. İkinci qo'ramizga. Suvdan ichib olsinlar. Tayyormisizlar askarlar? Ishlagan ne udobni bo'lyapti. Qochib tur. Tuz bor ekan. Bo'ldi ular. Bularimiz 2, 4, 7 ta ekan bitta. 3,5 kilo beriladi. 3,5 kilo. Bular ham 100 kiloning ustidagilar. Bitta 100 kilo chiqmaydi sariq. Buning liniyasi 80 liniya. Lekin mana shu ertalab kechqurun 1,5 kilodan yeganda ham, xudo xolasa, o'zgarish zo'r. 3,5 kilogram. Bitta qo'lda video, bitta qo'lda yem berib, video nima chiqmasa xafa bo'lmaysizlar. Yetsa dedim buni. Yarım kilo. Bundan keyin haşayı yeydi keyin. Qo'chqor zo'rlaydi mana. Kelinglar askarlar, tayyor misizlar? Bismillah, ketdi. Qochdi. Chiq vaqtdan keyin vaqtdan aylanib kelib qoch. Alanki, aylanib kel. Endi sog'liqchalar bor. Tish buzishga yaqin
soni 19 ta. Chiqadi bo'lsa telefon qilaverasizlar. Endi sog'liqlarimizga beramiz. Mana sog'liqlardagi ular yemga endi o'rganyapti. Ularga 19 taga 18 ta 19 taga 5 kilo beramiz. Yetadi o'sha. O'g'lim ham keldi. 3 kilo 400. 4 kilo 400. 5 kilo. Ot, kel. 5 kilo. Bular yeb oldi bular. Avtomatlar. Lorenzo, nima deyapti Lorenzo? Ber hammasiga. Ular qo'chqoriga qo'shilmagan, qochishga tayyor, qo'chqor qo'shib qochadi. 19 bosh. Pastroqqa tushsa pastroqqa. Shoshmasdan o'ynar. O't yarim yaqa. Sog'liqchalar qochmagan. Oldi tish buzib qo'ygan, ko'p tish buzmagan sog'liqlar. 19 ta soni ishxonada sotiladi. Xullas mana shunaqa. Endi ularga o'tini beramiz, xashagini beramiz. Xashagi o'sha somon, beda, sho'lxa aralashtirib turib, ozgina kepak sepib beriladi. To'ldirib solib qo'yamiz. Bo'ldi, shu bilan turaveradi. 2 mahal. Bitta o'sha rejimda 2 mahal. Olib kelmoq ularga. Bag'da ham 2 ta 3 ta bor. Bitta rani qo'chqorimiz bor. Operatsiyadan yaxshi chiqdi. Uning syomkasini qo'yamiz, xudo xolasa. Qo'zlar zo'r o'zgaryapti. Mana. Ularga olib berib qo'y. Endi ular hashayini beramiz. Shu vakillar ratsionda boqyapmiz. O'zi bularga agar bo'rdoqchilikda boqsangiz, hozir mana shularga indamasdan shu holatiga 800 gram yetilab, 800 ga mo'larga masalan 1,5 kilo, 1,5 kilo bersa bo'laveradi. Mana shunga hozir. Biz endi maqsadimiz o'ta semirtirib olmaslik. Urug'likka bitta ikkita sotilyapti, ketyapti. Ular ichidan ham ko'p sotilib ketdi. Qurbonlikka so'raganlar ham kelaverasizlar. Qurbonlikka ham xudo xolasa qo'chqorlarimiz bor. Lekin bular ukol qilib, bir narsalar bo'lmagan ekanlar. Hammasi toza yemni boqilgan. Albenchilgan xolos, albenchilgan. Qurbonlikka olaman deganlar bo'lsa, kelaverasizlar. Joy yo'qlar bo'lsa, narxini kelishib qo'ysak, qurbonlikkacha boqib berib turaveramiz. Qurbonlikka, urug'likka qo'chqorlarimiz bor. 100 kilo tepasida mana shular. 100 kilo tepasida. Sog'liqlarimiz narxini telefon qilsangiz kelishamiz. Xudo xolasa bular o'ta semiz emas, ariq emas, o'shanga yemni kamroqdan beryapmiz. 300 gramdan ertalab 300 gramdan kechqurun qilib berilyapti. 5-6 kilo yem beryaptilar. Shu, akalar, sog' bo'linglar. Ketkizgan vaqtingizga rozi bo'ling. Bitta like bosib qo'ying. Urug'likka mana 4 qo'chqorlar kelgan. 130 kilolik mana. Dumbar adres hamma zo'r. Bo'yi 96, kilosi 129 kilo. Arasham. Buniki 120 kilo, bo'yi 1 metr. 2 tishga chiqdi. Bular qo'zi hammasi. Hammasi qo'zchoqlar. Ularga qarang mana. Salomat bo'lasizlar. Qo'ldan kelsa syomka qilib